Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana joy lolalarni olib, xudo xohlasa, Samarqandga съёмка ga ketyapmiz. Shunqar aka bosh videochimiz Farruh. Hozir Ishtixonda tarqatdik. Endi Samarqandga съёмка ga ketyapmiz. Juda qiziqarli съёмка lar bo'lyapti. Agar kuzatish davom etsangiz, kulib, ko'rib, kulib mazza qilasiz. Bironta qarindoshingiz yo tanishingiz chiqsa, ajab emas, tashlab qo'yasiz. Kuzatish davom eting. Shunqar aka, bitta aytib yuboring. Hammalaringizni hayit ayyomi muborak bo'lsin. Boyag'i hozir заправка da bir yosh bolalar qo'rqitdi. Nima deb qo'rqitdingiz? Hay, yaramas smurflar! Hammangizni tutaman. Qo'limga tushasan-ku. Bir kun mahallangni topib, raisi bilan qo'shib olib borib kel. Lak bosib jaring. O'tavermay. O'shanaqa qiziqarli videolarni bizlarda kuzatib boring. Qo'yib boramiz. Inshaalloh. Like bosib kuzatib turing.